Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana ajoyib bo'lgan so'ri kravatlarimizni topshirib ketyapmiz. Skameykalarimizni ko'rib turibsizlar. 125 ga, bo'ylari o'sha so'ri bilan bir xil bo'lgan. Ko'rib turibsizlar. Hozir klient uyidamiz. Namanganda Mingbuloq Terak qishlog'ida turibmiz, azizlar. So'rimiz endi joyiga mos bir anaqa bo'lib tushmadi. O'shani hisobiga endi imkon boricha olinyapti-da. Ko'rib turibsizlar. To'liq ma'lumot beradigan bo'lsak, azizlar. Bunaqasi 270 ga 3. Xonimiz 125 ga 180 ga tayyor bo'lgan. 85 dan, ya'ni 85 dan hisob olingan. Aynan atrofini 85 dan hisob olingan, azizlar. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. Birinchi o'rinda obuna bo'lib qo'yasizlar. Like bosib qo'yasizlar, azizlar.